Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va xorijda ro'y bergan eng so'nggi voqealar tafsiloti Kun Zamon kanalida. 18-19 iyun mashina haydash mumkin emas. Shovot tumanida qoidani buzgan haydovchi yo'l patrol xizmati xodimlari tomonidan quvilmoqda. Qoidani buzmang, uyda qoling, ogoh bo'ling. Qoshda xona beran. Tutadı. Böyle yerde alayım bir 4 plus bu. Ben mangalada hazır. Virus blokator deb sotilayotgan podelka mahsulotlardan ogoh bo'ling. Hozir shona deb de akamizni ma'muriy sotibdilar. Bo'yinga taqib yuradigan stok virus bor. 250 mingga olibdilar. Men buni ichini ochdim. Biluvdim o'zi mana shunaqa narsaligini, tufta narsaligini. Ichida qanaqani batinkalarning ichida bo'ladi, tuflilarning ichida naftaning. Shunaqa narsa chiqib keldi. Salxiydi yaxshiroq lekin. 250 mingga mana shunaqa narsalarni pixat qilishyapti. Tanishlarga ham aytib qo'yilib, bunaqa narsalarga ishonishmasin. Bu yo'q narsa bu. 250 ming kichkina pul emas. Aptekalardan ham tiqilyapti. Ishonmanglar, qarochi. Bu oddiy apirislik ko'payib ketgan, hozir o'tirib olib mana shunaqa narsa qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Aktrisa Muqaddas Xoliqova koronavirusga chalindi. O'zbek milliy akademik drama teatri aktrisasi Muqaddas Xoliqova koronavirusga chalindi. 60 yashar aktrisa ayni vaqtda Toshkent viloyati Zangiota tumanida qad rostlagan yangi shifoxonada davolanmoqda. U ushbu shifoxonaga joriy yilning 9-iyul kuni keltirilgan. Allohga shukr, ahvolim yaxshi. Abdurayim Abduvahobovning vafot etganini mendan yashirishgan ekan. Hozir eshitdim. Safimiz kamayib bormoqda. Juda yaxshi aktyor edi. Mehribon hamkasb, qadrdon ukam edi. Bir haftadan oshdi yangi shifoxonada davolanayapman. Avval yurak xurujini boshdan kechirgansiz deb olib kelishdi. Holatim yomon emas. Ushbu shifoxonaning bosh vrachidan tortib barcha xodimlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hayotlarini xavfga qo'yib, bemorlar salomatligi, hayoti uchun kurashmoqdalar, deydi aktrisa. Ma'lumot o'rnida 1960-yilda tug'ilgan Muqaddas Xoliqova 2017-yilning yanvar oyida yurak xurujini boshdan kechirgan edi. Madaniyat vazirligining yosh xodimi koronavirusdan vafot etdi. Madaniyat vazirligining iqtisodiy tahlil, moliya va buxgalteriya boshqarmasi bosh mutaxassisi lavozimida ishlab kelgan Akmal Irisov afsuski koronavirusdan vafot etdi. Bu haqda vazirlik matbuot xizmati xabar berdi. U 1988-yilda Samarqand viloyati Payariq tumanida tug'ilgan. Shifokorlar tomonidan unga o'tkir nafas yetishmovchiligi, ikki tomonlama pnevmoniya, koronavirus tashxisi qo'yilgan edi. Buyuk Britaniya Rossiyaning jinoyatini fosh qildi. Vaziyat jiddiy. Rossiya bir hafta ichida Buyuk Britaniya mutaxassislari ishlayotgan koronavirus vaksinasi to'g'risidagi maxfiy ma'lumotlarni olishga harakat qilgan, ammo Kremlning ushbu rejasi fosh qilindi. Ma'lumotlarga qaraganda Rossiyaning Britaniya siyosatiga yashirin aralashuvi haqida ma'lumotlar oshkor bo'ldi. Shuningdek, Buyuk Britaniya AQSh bilan hamkorlikda Rossiya va Xitoyga qarshi harakatlarni amalga oshirish niyatida ekanligini aytmoqda. Qirg'izistonda bir kunda 73 kishi koronavirusdan vafot etdi. Bu haqda Respublika COVID-ga qarshi kurashish shtabi ma'lumot bermoqda. O'lim holatlarining hududiy taqsimoti: Bishkek 22 nafar, viloyatlar: Jalolobod 19 nafar, O'sh 15, Norin 7 nafar, Botken 5, Chu 2, Talas 2, Issiqko'lda 2 nafardan vafot etishgan. Qirg'izistonda pandemiya davrida jami qurbonlar soni 858 nafarga yetgani aytilmoqda. Buxoroning sobiq bosh imom xatibi vafot etdi. O'zbekistonlik taniqli domla Mansur Hoji Azimxon o'g'li Nurullayev vafot etdi. Bu vaqtda musulmonlar idorasi xabar berdi. Mansur Domla Nurullayev Mir Arab madrasasi va Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutida ta'lim olgan. Mehnat faoliyati davomida Buxoro viloyati Kogon tumani bosh imom xatibi, Bahouddin Naqshband jome masjidi imom xatibi va Buxoro viloyati bosh imom xatibi vazifalarida xizmat qilgan. So'nggi yillarda o'zining ilmiy salohiyatini oshirish yo'lida Tatariston Respublikasidagi Bulg'or Islom akademiyasini tamomlagan edi. Surxondaryo viloyat hokimi koronavirusga chalindi. U Toshkentda davolanmoqda.
Toshkentda Arbidol 400-600 ming so'mdan sotilmoqda. Mutaxassislar bu dori vositasini foydasiz deb topishgan. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti tomonidan o'tkazilgan reydlarda hozirda dorixonalarda topish qiyin bo'lgan Arbidol vositasining bir qutisi norasmiy 400-600 ming so'mdan sotilayotganligi aniqlangan. Ayni vaqtda O'zbekistonda koronavirus profilaktikasi uchun odamlar orasida talash bo'layotgan bu dori vositasi foydasini 0 teng deb topishgan. Ayni vaqtda O'zbekistonda koronavirus profilaktikasi uchun odamlar orasida talash bo'layotgan bu dori vositasi foydasini 0 ga teng deb topishgan mutaxassislar. Bu dorilar Rossiya va uning atrofidagi davlatlardan tashqari hech qayerda ishlatilmaydi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan foydasi tasdiqlanmagan va COVID-ga qarshi foydalanishda tavsiya etilmagan. 600 mingga olingan Arbidol ichgandan ko'ra bir stakan suvning foydasi ko'proqdir. Ogoh bo'ling. Har kuni hokimlar va rahbarlar to'g'ridan-to'g'ri efirda epidemiologik vaziyat haqida tushuntirishlar beradi. Joriy yilning 20-iyulidan mamlakat aholisini, jumladan olis aholi punktlarini raqamli signal bilan to'liq qamrab oluvchi va dunyoning 24 davlatida yo'ldosh orqali ko'rsatuvlarni namoyish etuvchi mahalla telekanalida har kuni viloyat hokimlari, mahalliy hokimiyat rahbarlari ishtirokidagi brifinglar efirga uzatiladi. Mazkur tadbirlarda aholidan kelib tushayotgan murojaatlar asosida hududlardagi epidemiologik vaziyat va uni barqarorlashtirish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida tushuntirishlar beriladi. Chet elda istiqomat qiluvchi vatandoshlar mahalla telekanalini Facebookdagi sahifasi orqali ko'rishlari mumkin bo'ladi. Toshkentda 2500 ga yaqin koyka zaxirasi shakllantirildi. Toshkent shahar hokimligi matbuot kotibi Furqat Mahmudxo'jayev ishtirokida brifing o'tkazildi. Brifingda hokimlik tomonidan pandemiya sharoitida amalga oshirilayotgan ishlar haqida quyidagilar ma'lum qilindi. Toshkentdagi barcha davlat tibbiyot muassasalari xatlovdan o'tkazildi va 2358 ta koyka zaxirasi shakllantirildi. Shuningdek, Toshkentdagi yana 10 ta xususiy klinika koronavirus kasalligini davolash bo'yicha amaliy yordam berishga tayyor ekanligini bildirgan. Ushbu klinikalarda ayni paytda 276 ta koyka tayyor holatga keltirilgan. 11 ta klinikada MSKT apparatlari o'rnatilgan. 7 tasida PCR test o'tkazish uchun laboratoriyalar bilan jihozlangan. Kuni kecha sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov boshchiligidagi bir guruh soha vakillari Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrif buyurdi. U yerdagi mavjud holat o'rganilib, olib borilayotgan profilaktika, epidemiologik tadbirlarning sifati tanqidiy ko'rib chiqildi. Bugungi kungacha ushbu hududda 275 holatda koronavirus infeksiyasi aniqlangan bo'lib, ularning 193 nafari kasallikdan forig' bo'ldi. Qoraqalpog'istonda ayni paytda 81 nafar bemor davolanayotgan bo'lib, ulardan 9 nafarining ahvoli og'ir. Ahvoli og'ir bemorlar holati ularni davolash jarayonini tahlil qilish va kerakli o'zgartirishlarni kiritish maqsadida xorijlik va mahalliy mutaxassislar va olimlar ishtirokida video konferensiya tashkil etildi. Koronavirus bilan kasallangan bemorlarni samarali davolash usullarini ishlab chiqqan Germaniyaning yetakchi tibbiyot mutaxassislari ahvoli og'ir bemorlarni samarali davolash bo'yicha zarur tavsiyalarni berdi. Natijada davo muolajalarini korreksiya qilishga erishildi. Jumladan Nukus shahridagi klinikada davolanayotgan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i kengesi raisi Musa Erniyazov va Toshkent shahrida davolanayotgan Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolovning holati ham tahlil qilindi. Bugungi kunda ularning holati stabil deb topildi. Olib borilayotgan davolash taktikasi to'g'riligi va Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan ishlab chiqilgan standartlar asosida olib borilayotgani ta'kidlandi. Ayni damga qadar olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat. Voqealar rivojini YouTube'ning Kun Zamon kanalida kuzating. Salomat bo'ling. Mana har dam hayron etam bulbuldayin giryon et o'ziga ip ko'rmas olqish duoni chorasiz qolganda eslar davlat kushi qonsa boshinga sheriklar toplar oshinga kimsa oyi uchun qildi arsaniki ayro
Hazır bu hayatın lezzeti sağlıkta dur. Yalgızlıkta ol, rengin solar, ciğer bağrın kana dolar. Ben bugün yetermem aşkın yoluna, güle yüzüm ahiye. Cismi canım ben döküyor, zarı sakıymı bile. Bu devlet ki aldı sultanım, gımaksız. İşme tünükün ünü istep, zimu ikramı bile. Yolun yok, yok atmasın ben.